Odamlar bor. Yuziklar dilida g'am ko'p. Odamlar bor. Yig'lab yurar. Dilida armoni ko'p. Odamlar bor. Har kun sizni ezib yig'latadi. Odamlar bor. Ba'zan kuldirib, so'ngra esa ranjitadi. Odamlar bor. Sizni boy deb o'ylaydi. Odamlar bor. Dilida g'am yo'q deb o'ylaydi. Odamlar bor. Yuzingizda tabassum qilib, ortda yuz burganingizda sekin ortingizdan tepadi. Odamlar bor, g'iybat qilib tinmaydi. Odamlar bor, Allohdan qo'rqib yuradi. Odamlar bor, qachon baxtsizligingiz kutadi. Odamlar bor, sen yaxshisan deya yomon otlik qiladi.